Assalomu alaykum Yusuf aka. Va alaykum assalom. Oyim chiqatdi yo'li. Qo'shnilarga kirdingmi? Ha, kirdim. Bu joyga chiqib ketgandirlar balki. Hamma yo'lni qaradim, chiqatdi yo'li. Magazinda bo'lardilar har doim. Hattoki maktabimga ham borib keldim. Hozir. Opamga qilsam, opam ko'tarmayaptilar. Opangga indama. Uzoqda xavotir oladi. Alo. Allo. O'rtoq, yaxshimisan? Rahmat Yusuf. Tuzukmisan? Nima gaplar o'rtoq, nima xizmatli? Bir onaxon yo'qolib qoluvdilar. Ertalabdan uydan chiqib ketgan ekanlar. Xo'p. Yoshlari nechida? Yoshlari nechida? 56 da. 56 da ekanlar. Ko'p katta xotin qanaqa qilib yo'qoladi o'rtoq? Juda qiziq lekin. Ozgina betoblar o'rtoq. O'rtoq, bir sutka topilmasa, keyin qidiruvga beriladi. Sal shoshib qo'ymadinglarmi? Betob deyapman o'rtoq. Bir sutka kutadigan vaqtimiz yo'q. Unda idoraga kelib, shu masalada ariza yozish kerak. Keyin qidiruv boshlanadi. Hozir borsak bo'ladimi? Men ishdamasman, lekin borsak bolalar bor. Chiqib kutib olishadi. Bo'ldi, xo'p. Xo'p do'stim. Ketdik, ariza yozib kelamiz. Qatga? Ariza yozamiz. Ruvidaga boramiz, xo'p? Xo'p. Bo'la qol.